Xabaringiz bor. 2025-yil 26-dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Oliy Majlis va xalqimizga yo'llagan murojaatnomasida O'zbekiston 2030 strategiyasini qayta ko'rib chiqish taklifini ilgari surdi. Ushbu taklif asosida global o'zgarishlar, zamonaviy tendensiyalar va yangi chaqiriqlarni inobatga olgan holda O'zbekiston 2030 strategiyasining takomillashtirilgan loyihasi ishlab chiqildi. Ayni paytda mazkur loyiha jamoatchilik muhokamasi uchun Uzbekistan 2030.uz onlayn platformasiga joylashtirildi. Muhokamalar jarayonida ishtirok etish juda oson. Buning uchun siz Uzbekistan 2030.uz platformasiga kirasiz va takomillashayotgan O'zbekiston 2030 strategiyasi loyihasi muhokamasi bo'limini tanlaysiz. Bu yerda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining mamlakatning 2030-yilgacha mo'ljallangan taraqqiyotining ustuvor yo'nalishlari doirasida islohotlarni izchil davom ettirish va yangi bosqichga olib chiqishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risida farmoni loyihasi bilan tanishasiz. Farmon mazmuni unda belgilanayotgan vazifalarni ko'rib chiqishingiz hamda fikr qoldirish tugmasini bosish orqali o'z taklifingizni bildirishingiz mumkin. Shuningdek, platformaning O'zbekiston 2030 strategiyasi muhokamasi qismiga o'tib, yangilanayotgan strategiya yo'nalishlari, maqsadlari va uning samaradorlik ko'rsatkichlari bilan to'liq tanishib, fikr qoldirish tugmasini bosish orqali o'z taklif va mulohazalaringizni kiritishingiz mumkin. Strategiya loyihasini ko'rib chiqish asnosida kelgusidagi iqtisodiy o'sish, ijtimoiy farovonlik, ta'lim va sog'liqni saqlash, davlat boshqaruvi hamda barqaror rivojlanish masalalari bilan tanishishingiz, yanada takomillashtirish bo'yicha o'z fikr va takliflaringizni bildirish imkoniga ega bo'lasiz. Jamoatchilik muhokamalarida faol ishtirok eting. Mamlakat kelajagiga befarq bo'lmang.